Islomjon, tayyormisiz? Ha, bola. Tayyor, lekin qo'rqyapman. Qo'yyapman. Bizdan перевал ga chiqib turganda qo'rqamiz, poyezd yo'lini yonida o'tyapti turganda aytgan, qo'rqib qolamiz, bitta chiqib turganda. Orqaga chiqib ketib qolmaymizmikan deb, подъём ga chiqib turganda. Endi Hasan tayyor. Qo'lga, bilakka, Hasan tayyor qil. Alloh yor bo'lsin, o'zi madadkor bo'lsin. Elmurodjon, sal tezlashasan. Pastixonaga tegidlar. Ey. Qizilistonni bolasi faqat keyin. Nima qilding hozir? Sakrab o'tdim. Aytga. Shishaga. O'la. Menga qara, u yonidan aylan qizlar o'tib ketaveradi uni. Kelib sakrab shishaga tushdim. Ha, rost o'tib ketadi o'ylabman. Yo'q. Sen живой ni ko'r, hozir ko'rib ol bir marta, ertaga o'ynab berasan. Kelishdingmi? Bo'ldi, gap yo'q. Va bola, ehtiyot bo'lasan. Ozgina xato, o Doniyor akaga tegadi, avariya bo'ladi. Bunaqa avariyalarni ko'proq ko'rgan. Hushyor bo'ladi yigitlar. Ayollar yon qolmasdan olg'a bosingga tegdi.